Hadeb qudala qudala deyavermasdan, o'zimizga ishlatishgan originallardan обзор qilib bering deydigan mijozlarimiz bu videoga bitta layk bosib, oxirigacha ko'ringlar. Hozir man sizlarga eng zo'rlaridan обзор qilib beraman. Original Kibeli brendidan 24 karat tillalari bo'rtib ishlangan набор imizni ko'rishinglar mumkin. Stolinglarga bu modelimizni yasatib qo'ysanglar, shoninglar yonib turadi. Набор imizni ichida ikkita шоколадница sidan bo'ladi. Sakkizta bo'ylari baland shunaqa объемный chaqchuqlaridan va ikkita ho'l mevasidan bo'ladi. Alohida komotinglar bo'lsa, o'zini gul vazalari, qopqonli конфетница lar va stolinglarni razmeriga moslab o'zini fujerlaridan ham qo'shib xarid qilishinglar mumkin. Bu modelimizga biz shunaqa chiroyli chinni набор larimizdan moslaganmiz. Sizlar do'konlarimizga kelib, o'zinglarga yoqqan aksessuarlar bilan moslab xarid qilishinglar mumkin. O'zinglarga ishlatishga, yangi uyinglarga yoki sarpaga ham xarid qilsanglar bo'ladigan eng originallari har doim Kibeli Home do'konlarimizda bo'ladi. Bu videoni albatta shunaqa tanishinglarga yuborib qo'yinglar. Do'konlarimizda hammanglarni kutamiz.